Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Mayhouse kuzatib borayotganlar. Yangi obyektimiz tayyor bo'ldi. Ikkita yonma-yon tushgan uy. Shundan hozir bittasini sizlar uchun turib berishga harakat qilaman. Mirzo Ulug'bek tumanida joylashgan sentr Lunacharskida yaxshi mahallada 3 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joy. Bu darvozaxonadan kiraverish 3 mashina sig'adigan joyi bor. Hovlida letniy kuxnya. Hovli tarafdan imoratni ko'rinishi. Mana darvozaxona 3 mashina sig'adi. Binoni umumiy kvadrati 250 kvadrat metr, 6 xonadan iborat, 3 sanuzeli bor. Imoratga kirganimizda 10 tarafda kuxna joylashgan. Uyimizda hali uborkadan chiqmagan, e'tibor bermaysizlar degan umiddaman. U zalni ko'rinishi. Zalni razmeri 7,5 ga 5,5. Birinchi qavat uchun sanuzel. Yana bitta xona bor. Гостевая спальня. Имаратты тегиде 50 квадратли подвалы бар. Икинчи кабатга көтөрүлгөнүбүздө да Хол. Бу хоналарны жойлаш тартибы. Спальная комната. Ичиде санузел, гардероб. Родительский спальня бойлы бұнысы. Яны бітті спальная комната. Общий санузел икінші қабат үшін. Болдыге ajratilgan xona. Bu mana 4-chi spalniya komnatada 2-chi qavatdagi. Demak, 2-chi qavatda 4-ta spalniya komnata bo'ldi, bitta xol, 2-ta sanuzel. 1-chi qavatda kuxna, zal, спальная комната, санузел. Подвалга чекана вызады. Котельня.
زنان تیگر اونم لی فایده نمیگن کلابوف که جاری یعنی بیت خونه بار دوش نکنه تیاتر ترینه جورنی یه مجل نگه یکی ایش خوازده باسه بیلیت خوب کسی هم محبول بوده دمیه بو جاییمزه مرزولو به توانه چین توانه چست که ده جایلشگه اوچ سوتو میدانگه ایگه آلت ده خانه اوچ ده سنوزیو بینانه عمومی کوادراته 250 کوادرات متر قزقبرده باسه مرخمه 99 856 780 رقمیگه تلفن خلیشی لی ممکن همه گمه مطلی خرید طلب خوله من تلفنی نم کتمسی